Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimni ko'rib turganingizdan xursandman. Bugungi videoda franshizalar haqida gaplashamiz. Bu biznes modelining yana bir turi. Agar qiziq bo'lsa, videoni ko'rishda davom eting. Xo'sh, franshizani o'zi nima? Franshiza bu biron bir brendni ishlatish huquqlarini boshqa insonga topshirish, ma'lum bir pul evaziga. Franshizaning ichiga o'sha brendning o'zi, ish boshqarilishi, mahsulotlari, nomi, reklamasi hammasi ichiga kiradi. Franshizalar juda har xil bo'lishi mumkin. O'zbekistondagi ishlayotgan franshizalardan KFC, Baskin Robbins, Wendy, Coca-Cola va boshqa ko'plab brendlarni ko'rishimiz mumkin. Bular hammasi franshiza asosida ishlaydi. Hozir esa franshizani chuqurroq o'rganib chiqamiz. Franshizalar asosan 2 xil bo'ladi: tovarni franshiza va biznes franshiza. Tovarni franshiza bu o'sha tovarni o'sha ma'lum bir joyda siz sotasiz, ular sizga yetkazib berishadi va siz o'sha hududingizda sotishni boshlaysiz. Biznes franshiza bu ma'lum bir ishlab chiqilgan biznes modelni sizga topshirishadi. O'sha reklamasi, brendbook, tovarlar qanaqa ishlatishi, ishchilari, smetasi, reklama yordam va barcha biznesni ochilishda kerak bo'ladigan bilim va instrumentlarni sizga topshirishadi ma'lum bir pul evaziga albatta. Franshizaning o'zining shartlari bor, hammada har xil. Paushalniy iznos va royalty degan terminlari bor. Paushalniy iznos bu bir martalik sotib olganingizda brendni siz o'sha bir martalik pul miqdor to'laysiz. Royalty esa bu foydangizdan 20% yoki nechidir foiz yoki ma'lum bir belgilangan pul miqdorini har oy to'lab borasiz. Siz to'laydigan royalty har oy o'sha foydangizdan ketadigan ma'lum bir miqdordagi pul o'sha glavniy ofisga ketadi, o'sha brend egasiga va o'sha puldan ular reklama butun dunyoga reklamani qilishadi va sizni ijtimoiy tarmoqlaringizdagi reklama yordamini ham shu pullardan olib ishlatishadi. O'zbekistonda rossiyskiy franshizalarni ko'radigan bo'lsak, bu o'sha Chokoladnitsa, Like Coffee yoki Dodo Pizza mana yaqinda kirib keldi. Juda yaxshi franshizalardan hisoblanadi. Franshizadan foydalanishda nima qulayligi bor deb savol berishingiz mumkin. Franshiza bu yangi biznes ochayotganlar uchun qulaylik yoki juda katta opt bo'lishi mumkin, chunki ma'lum bir ishlab chiqilgan biznes xatolari va barcha dizayn, proyekt, reklamani ham barcha instrumentlarni sizga topshirishadi va o'rgatishadi va shu orqali siz biznesga sekin-sekin kirib borishingiz mumkin. Lekin franshiza tanlayotganda juda ehtiyot bo'lish kerak, chunki ko'plab franshizalar hozir juda ko'p bozorda va uni sifatiga, rahbarlari kimligiga va dagvorda qanday joylarni sizga taklif berishayotganiga juda ahamiyat berish kerak. Franshizaning yana bir qulaylik taraflaridan biri o'sha mashhur brend hisoblanadi. Odamlar brendga ishonadi. Chunki o'sha McDonald's agar O'zbekistonda ochilsa, hamma shu joyga boradi, chunki butun dunyoda mashhur, butun dunyo juda zo'r ishlaydi, reklamasi juda kuchli va odamlar shunga boradi. Franshiza sotib olishingizda o'sha nomini sotib olasiz. Insonlar sizga bo'lgan ishonchi juda oshadi va o'zingiz bitta ma'lum pizza ochganingiz, pizzeriya ochsangiz, o'zingiz qiyinroq bo'ladi. Agar mashhur brendni olib ochsangiz, rivojlanishingiz tezroq bo'ladi va tashqi tarafdan yordam ham bo'ladi sizga. O'zbekistondagi franshizalarni gaplashadigan bo'lsak, ulardan Karzinkani ko'rishimiz mumkin. Franshiza sxemasi asosida ish yuritadi boshqa viloyatlarda. Kafelitoni ko'rishimiz mumkin. 3-4 tasi o'sha egalariga bog'liq, qolganlari esa franshiza asosida ochilgan, boshqa insonlar ochgan, faqat ularni nomini ishlatishadi va qanday ish olib borishni o'sha Kafelito egalari o'rgatishadi. Va yana misol qilib, Chopar pizzasi, Les Islesi misol qilib ko'rsatishimiz mumkin. Ular ham franshiza asosida boshqa joylarda bizneslarni rivojlantirishga harakat qilmoqchi. Franshiza haqida ko'pchilik yaxshi ma'lumotga ega emas. O'zbekistonda juda ko'plab brendlar franshiza asosida ish olib boradi. Bunga misol qilib, balkim bilmagan bo'lishingiz mumkin, Yapona Mamat, Ukrainalik biznesmenga tegishli, O'zbekistonda franshiza asosida ochilgan. Yaqinda Miata Lounge Bar, Kalyanxona ochilgan ikkita tochkasi, bu ham rossiyskiy biznesmenlarga tegishli, franshiza asosida ochilgan. Va boshqa juda ko'plab biznes brendlarini O'zbekistonda ko'rganingiz, boshqa shahardagi, boshqa dunyodagi biznesmenlarga tegishli va franshiza asosida O'zbekistonda ochilgan. Franshizaning eng yaxshi primerlaridan buni McDonald's aytishimiz mumkin. Agar Основатель degan kinoni ko'rgan bo'lsangiz, unda shu McDonald's qanday qilib franshizagacha kelib borgan, u har bitta biznes detalni maydalab, fikr-chikrgacha ishlab chiqilgan va boshqa insonni ochmoqchi bo'lsa, shu qo'llanmalarni u insonga bersa, xuddi shu tarzda ishlab boradi. Shuning uchun ham McDonald's butun dunyoda juda zo'r ishlaydi, chunki har doim bir xil standart asosida ish olib boriladi.
Franchizaning minuslari bu ortiqcha pulni boshqa kerak emas brend uchun to'lab yuborish mumkinligi. Misol qilib aytadigan bo'lsak, Rossiyadagi kofe brendni O'zbekistonga olib kelmoqchi bo'lsangiz, uncha yaxshi yurmasligi mumkin. Undan ko'ra siz ortiqcha pulni o'sha paushalni iznosiga va har oy foydangizdan nechidir foizni berishingiz sizga ortiqchalik qilishi mumkin. Vaholanki, ular uncha yaxshi brend emas va ko'p narsa o'rgatmasligi mumkin. Undan ko'ra o'zingiz ochganingiz ma'qulroq bo'lishi mumkin ba'zi paytlarda. Ba'zida esa Starbucks yoki mashhur dunyodagi mashhur brendlardan oladigan bo'lsak, bu sizga juda qulay yordam beradi, chunki butun O'zbekistonliklar hamma taniydi va ishonch paydo bo'ladi. Franchizani olayotganingizda sizga har xil paketlar berishi mumkin, biznes modellarini. Misol uchun siz franchizani mashhur brend bo'ladigan bo'lsa, bitta hududda ishlatish uchun huquqni sotib olishingiz mumkin yoki butun O'zbekistonda faqat men ochaman desangiz, o'sha shunaqa dogovor qilinadi. Franchizani o'sha O'zbekiston hududidagi franchizani faqat sizga tegishli bo'lishi mumkin. Shunga yarasha pul miqdori ham ko'proq to'lash kerak bo'ladi. Yoki ma'lum bir 3 ta 4 ta toshkaga, bitta kichkina viloyatga olish mumkin bo'ladi. Franchizani sotib olsa har xil paketlar bor, qimmatroq, arzonroq, ko'proq va kamroq. O'zi yangi biznes ochilayotgandagi oltin qoidalardan biri bu biznesingizni franchizaga tayyorlash. Agar franchizaga tayyor bo'lsa, bu biznes ipidan ignasiga ishlab chiqilgan va xuddi sistema kabi ishlaydi degan ma'noni bildiradi va bu biznesi faqat sizga emas, sistemaga bog'liqligi. Agar sizni o'rningizga boshqa inson qo'yib qo'yadigan bo'lsa, xuddi shu tarzda ishlashini ko'rsatadi va bu juda yaxshi ko'rsatkich. Har bitta biznes sistemaga solingan bo'lishi kerak. Shundagina ko'payish mumkin, o'sish mumkin va butun dunyo bo'yicha egallash mumkin. Video kimlar uchun foydali va qiziqarli bo'ldi degan umiddaman. Agar video yoqqan bo'lsa, like bosing, obuna bo'ling, kommentariyada o'z fikringizni qoldiring. Ko'rishguncha.